Bunaqa kompyuter yig'mayli. Ko'p ahamiyat beraman. Internetda kompyuterni to'g'ri yig'ish bo'yicha juda ham ko'p gaydlar, rekomendatsiya, instruksiyalar bo'lsa ham, odamlar haligacha kerak emas xatolarni qilishyapti. Men ismim Ibrohim, siz Megabit'dagi kanaldasiz va mana shu xatolar to'g'risida bu videoda sizlarga aytib o'taman. Birinchi xatolardan biri bu kuchli protsessorni kuchsiz machinskiy plataga qo'yish. Do'stlar, bu juda ham katta xatolardan biri hisoblanadi. Chunki kuchsiz plata kuchli protsessorga kerakli darajada tok bilan yetkazib bera olmaydi va uni VRAM zonasi qizib ketgani hisobiga do'stlar machinskiy plata iznosda ishlaydi va tez orada yetib keladi. Po faktu siz i7 ni qanaqadir oddiyroq plataga qo'yib olasiz va u plata do'stlar u i7 i5 dagi ishlatib beryapti uzog'i va o'zi ham qizib iznosda ishlagani hisobiga uzoqga chidamayapti. Yaqqol misol MSI Pro B760ME platasiga i7 12700 protsessorni qo'yish do'stlar qanaqa odam bo'lish kerak kompyuter tushunmaydigan shunaqa plataga shunaqa protsessor qo'yishga. Oldinlari Malikida yaxshi ko'rishardi, shunaqa zborkalar yig'ishni. Hozir Abu Sahida ko'p ishlab turibdi bunaqa zborkalar. Do'stlar, bunaqa zborka yig'mayli. Nomi B760 bo'lgani bilan uni ishlashi H610 dan farqi bo'lmasligi mumkin. Ikkinchi xato bu i7, i9 va Ultra 9 da o'yinlar uchun kompyuter yig'ish. Do'stlar, bu prosta ahmoqlikni o'zi hisoblanadi. Chunki AMD'ni X3D protsessorlar chiqqandan keyin bunaqa yadro ko'p bo'lgan protsessorlarga hech qanaqa ehtiyoj qolmadi o'yinlar uchun va do'stlar, mana shunaqa yadro ko'p bo'lgan protsessorlar hozirgi kunda asosan professional ish uchun ishlatiladi va hozirgi kunda solishtirgan bo'lsak 32 potokli 24 yadrli qanaqadir i9 mana shu 8 yadrli Ryzen 7 X3D dan kamroq FPS beradi. Narxi esa tim bo'ldi arzonroq. Va bunaqa yadro ko'p bo'lgan Intel protsessorlari hozirgi kunda professional ish, video montaj, 3D grafika uchun o'zini yaxshi ko'rsatadi. Lekin do'stlar, o'yinga emas, o'yinlarda mana shu 24 yadrli i9, 8 yadrli Ryzen 7 X3D ga yutqizib qo'yadi FPS bo'yicha. Uchinchi xato bu ikkinchi xatoni davomi. X3D protsessorlarni professional ish uchun olish. Do'stlar, X3D degani bu 3D grafika uchun moslashgan protsessorlar degani emas. Bu degani unda L3 keshi ko'proq va shuning hisobiga o'yinlarda FPS ham ko'proq bo'ladi degani. Professional ishlar uchun do'stlar, po faktu oladigan bo'lsak, bir tiyinlik foydasi ham yo'q. Asosan narxiga chaqadigan bo'lsak, shuning hisobiga professional ish uchun kompyuter yig'diryapsizmi? Yoki-da AMD'ni X3D bo'lmagan protsessorlarni oling, yoki-da shu Intel i7, i9 larni olsangiz bo'ladi. Hatto Ultra 7, Ultra 9 larni ham. Lekin X3D larni olib o'tirmanglar. Agarda maksimal universalni topovi yig'dirmoqchimisiz-da, unda siz uchun Ryzen 9 9950 X3D bor, lekin bunaqa kompyuterlar 4000-5000 ga sizga aylanadi. To'rtinchisi bu video kartani xotira va shinasiga qarab tanlash. Do'stlar, eslab qolinglar, video kartada birinchi o'rinda turadigan narsasi bu uni grafik chipi hisoblanadi. Охлаждение, xotira, shinasi undan keyin turadigan narsalar. Xotiraga keladigan bo'lsak, u qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshiroq degani emas do'stlar. O'zi video xotira nimaga kerakligini sizlarga tushuntirib o'taman qisqa qilib, o'yinlar misolida. O'yinda grafika nastroykasi qancha yuqori qo'yayotgan bo'lsangiz, u o'yin shunchalik ko'proq video xotira talab qiladi va video xotira yetmayotgan payt do'stlar FPS ham tushib ketadi. Lekin do'stlar, agarda siz o'yinni grafikasini yuqori qo'yib olsangiz, lekin video xotira yetyapti, lekin grafik chipni o'zini kuchi yetmayotgan bo'lsa ham do'stlar, uzrli FPS xuddi shunaqa kam bo'ladi. 100 GB bo'lmaydimi do'stlar ortig'i bilan, lekin FPS bundan ko'payib qolmaydi. Shuning uchun do'stlar, birinchi navbatda video chip. O'shaning uchun ham 12 GB li RTX 5070, 16 GB li RTX 5060 Ti dan kuchliroq hisoblanadi. Video kartani shinasiga keladigan bo'lsak, bu video karta sotadiganlarning eng yaxshi tema gapi bu do'stlar, eski video kartalar shinasi ko'proq yaxshi degani, yangilarda shinasi kamroq bu degani FPS tushib ketadi deb sizga allab sotishadi. Va men o'ylayman do'stlar, bunaqa odamlar o'zi video kartani shinasi nimaligini ham bilishmaydi. Video kartani shinasi o'zi nimaligini sizlarga qisqa qilib tushuntiraman do'stlar. Tasavvur qilinglar, video kartani grafik protsessori bor va xotirasi bor va shu xotira bilan video chipi bir-biriga ulab turadigan shu yo'lakchalar o'sha shina deyiladi. Va video kartani shinasi qancha katta kichik bo'lishi do'stlar, o'sha video kartaga qo'yilayotgan xotira chiplari soni va qaysi avlodliga rol
o'ynaydi. Masalan, RTX 3060 Ti 8 GB 256 bit GDDR6 va rasmda ko'rishingiz mumkin. Unga 8 da 1 GB xotiradan qo'yilgan va bitta xotiraga 32 bit ketadigan hisoblasak, 8 ga 32 ga ko'paytiramiz va bizda 256 bit kelib chiqadi. RTX 5060 Ti oladigan bo'lsak, 8 GB ligini, unda 4 ta 2 GB xotira qo'yilgan va shuni hisoblaymizki, 4 32 ga ko'paytiramiz va bizda 128 kelib chiqadi. Bu prosta do'stlar fizika. Va mana shu shinasi kichikroq bo'lgani hisobiga video karta umumiy hisobda kamroq tok ham yeydi va kamroq qiziydi ham va video chipi kuchliroq bo'lgani hisobiga do'stlar o'yinlarda FPS ham ko'proq bo'ladi. Shuning uchun do'stlar kindosiga aytayaptimi, shinasi katta izlanish bu yaxshi deb do'stlar bunaqa odamlarga ishonmanglar. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Agarda video foydali bo'lgan bo'lsa, like va podpiska bosib qo'yasizlar va keyingi videolarimizda do'stlar xudo xolasa undan ham qiziqarli va foydali bo'lib chiqadi. Sizlar bilan Ibrohim bo'ldi. Bu Megalbitek kanali edi.